assalomu alaykum aziz yondoshim kanalimizga xush kelibsiz ko'pchilik obunachilarimiz miyoma bilan homilador bo'lsa bo'ladimi degan savolni berishyapti albatta miyoma bilan homilador bo'lsa bo'ladi lekin u qanday joylashganligiga bog'liq ana o'shandagina sizda homila bo'ladi bu haqida ham ko'p ma'lumotlar berib o'tganman lekin qayta qayta savol berishyapti o'sha uchun men ham qayta video tayyorlashga harakat qilyapman shuni aytib o'tishim kerak miyoma bilan homilador bo'ldi degani bu marraga yetib keldi degani emas siz hali marrani eng birinchi boshidasiz nimagaki siz mana shu miyoma bilan homilador bo'ladigan bo'lsangiz bu sizni homiladorlik davri og'riqli o'tadi yoki bo'lmasam homilada tush xavfi kuchli bo'ladi degani siz haddan tashqari progesteron garmoniga e'tibor berishingiz kerak keyin miyoma bilan homilador bo'ladi degani bu 100% hamma homilador bo'ladi degani emas misol uchun kimdadir mana shu miyoma o'zi so, uch turga bo'linadi bittasi bachadonni tashqi tarafida bachadon mana shu devorini tashqi tarafida bo'ladi ba'zi ayollarda esa bachadon devorini ichki ichki qismida ba'zi ayollarda bachadonni bo'shlig'ida bo'ladi endi bachadonni bo'shlig'ida mana shu ichki qismida bo'ladigan bo'lsa bo'shlig'ini ichida miyoma bo'ladigan bo'lsa homila vujudga kelgani bilan u o'sib ketishi birozgina qiyin kechadi agar bachadon devorida mana shu bachadon devorini ichki qismida bo'ladigan bo'lsa bu holatda homila vujudga kelgani bilan u baribir tushib ketaveradi degani bachadonni tashqi tarafida bo'ladigan bo'lsa bu sizda homila vujudga keladi lekin mana shu homila yaxshi o'sib rivojlanib ketishi uchun albatta judayam e'tiborli bo'lishingiz kerak har qanday holatda ham agar homila vujudga kelib qoladigan bo'lsa bu sizda kattagina e'tiborni talab qiladi chunki homila o'smay rivojlanmay qolishi mumkin nima uchun homila o'smay rivojlanmay qolishi mumkin deymiz nimagaki miyoma mana shu so paydo bo'lishini eng katta sababi gormonal fonni o'zgarishi ayolda bilamiz progesteron va estrogen gormonlari mavjud estrogen gormoni ayolni ayolligini saqlab qolib homila vujudga kelishida mana shu ayollarni tuxum hujayrasi jam bo'lgan folikulalar bor demak o'sha folikulalar yetilishi va yorilishiga katta hissa qo'shadigan bo'lsa homila o'sib so, rivojlanib pachchadonga yaxshi joylashishi uchun bizga progesteron garmoni normal holatda kerak bo'ladi lekin sizda estrogen garmoni ancha baland judayam balandlashib ketyapti ba'zan noto'g'ri davolanishlar oqibatida balandlashib ketadida progesteron garmoni keskin tushib ketadi mana shuni oqibatida sizda miyoma kista mana shunga o'xshagan narsalar kelib chiqadi hozir miyoma haqida gaplashayotgan bo'lsak demak miyoma mana shu estrogen garmoni oshib ketib progesteron haddan tashqari tushib ketishi sababli paydo bo'ladi demak bizda estrogen garmoni yuqori bizda demak folikula o'sishi mumkin sizda miyoma bo'lgan taqdirda ham kichik kichik muddatli deymiz mioma bo'lgan taqdirda sizda estrogen garmoni baland sizda folikula yorilyapti homila vujudga kelyapti lekin homila bachadonga borib joylashish uchun kerak bo'ladigan progesteron garmoni sizda anchagina past bu degani sizda folikula o'sgani bilan yetilgani yorilgani bilan ovulyatsiya yuz bergani bilan shu homila bachadonga borib yopisholmaydi joylasha olmaydi ya'ni yerga urug' qadaganingiz bilan u yerda kurtak otib tomir otib keta olmaydi. iloji boricha soddaroq qilib tushuntirishga harakat qilaman tushunarli bo'lishi uchun endi sizda miyoma paydo bo'lgan lekin homila vujudga keldi test qildingiz chiqdi test o'tkazib ko'rdingiz chiqdi demak men homilador ekanman deb xursand bo'lib ketmang eng avvalo progesteron va xgch garmoniga analiz topshiring biling progesteron garmoni sizda ancha past chunki sizda miyoma bor endi mana shu mioma birinchidan bolani siqib qo'ymaslik uch, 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 qoy, uchun siz e'tiborli bo'lishingiz kerak ikkinchidan progesteron garmoni yetishmaslik oqibatida homila tushib qolmasligi yoki o'sishdan to'xtab qolmasligi uchun progesteronni normal holatga yetkazib berishingiz kerak demak sizga agar miyoma bo'lib turib ham homila vujudga keladigan bo'lsa progesteronni o'z ichiga jamlagan dufalston tabletkasi asosan tavsiya qilinadi odatiy homiladorlikda progesteron yetishmasligi masalan sog'lom ayol homilador bo'ldi progesteron yetishmadi ularga 12 haftalikgacha asosan defaston tavsiya qilinadigan bo'lsa miyomasi bor ayollarga 20 haftalikdan kam bo'lmagan davrgacha dufaston ichib yurish tavsiya qilinadi shuni unutmasligingiz kerakki 12 haftalikgacha bir kun ham pereriv dam olish qilmasligingiz tavsiya qilinadi chunki bir kungina dam olish qildingiz yoki vaqtini almashtirib o'zgartirib yuboradigan bo'lsangiz yoki pul bo'lmay qoldi sharoit bo'lmay qoldi deydigan bo'lsangiz bu holatda biling bu homila o'smay qolishi ham tabiiy holat chunki progesteron yetib bormayapti bolaga havo yetib bormayapti endi homiladorlikda og'riqlar bo'lishi ham tabiiy holat chunki nimagaki miyomasi bor ayollarda o'zi birinchi miyomani belgisi mana shu hayz ko'rayotgan vaqtida kuchli og'riq shu bilan birga hayz haddan tashqari ko'p keladi qon haddan tashqari ko'p keladi demak hayz davri ham 10 kun ba'zan 13-15 kungacha ham cho'zilib ket ketadigan holatlarni judayam ko'p ko'rganmiz o'sha uchun ham hayzim og'riqli bo'lyapti deydigan ayollarimizga eng birinchi o'rin uzi tekshiruvidan o'tishni tavsiya qilgan bo'lardim ba'zi ayollar xafa bo'lishadi menda hayzim og'riqli bo'lyapti menda homila bo'lmayapti menda ovulyatsiya bo'lmayapti deydigan ayollarimizga eng birinchi o'rin uzi tekshiruvida bachadon holatini tuxumdon holatini va mana shu folikollar yaxshi o'syaptimi yetilyaptimi mana shularni folklollar holatini ko'rishingizni maslahat beraman shunchaki sizda hayz og'riqli bo'lishiga qarab hech kim hech qachon hech qanday lecheniya yozib berolmaydi endi shu bilan birga mana shu homila vujudga kelgan taqdirda sizga bachadondagi tonuslarni yo'qotish uchun nosh yoki magniybolti har doim ana shu og'riqlarda iste'mol qilib yurish magni baolti to tug'ilgungacha har kuni iste'mol qilib yurish vitamin kompleksi iste'mol qilib yurish yodamarin har doim iste'mol qilib yurish tavsiya qilinadi endi homila vujudga kelmaydigan bo'lsa nima qilamiz demak homila vujudga kelsa yuqorida aytib o'tdim vujudga kelmaydigan bo'lsa bu holatda avvalo garmona terapiya o'tkaziladi sizda qancha erta aniqlanadigan bo'lsa shuncha siz oldini olishingiz mumkin erta qachon aniqlanadi ana shu hayz davri og'riqli bo'lgan taqdirda o'zi tekshiruvdan o'tasiz ana shu paytda sizda aniqlaniladi yoki bo'lmasam hayz judayam ko'p keladi hayz qoni haddan tashqari ko'p kelgan vaqtda siz darhol o'z tekshiruvdan o'tasiz endi erta aniqlangan davrda albatta sizga garmonal terapiya o'tkaziladi garmonal terapiya qanday o'tkaziladi gорmonalni dori darmonlar tavsiya qilinadi sizga lekin bularni tartibi bilan iste'mol qilib yurishingiz kerak qanday garmon dorilar berilishini albatta shifokoringiz tavsiya qiladi men hozir qaysidir dorini aytadigan bo'lsam darrov miyomasi bor ayollar ichishga harakat qilishadi bu ham noto'g'ri kimnidir garmoniga to'g'ri keladigan garmonal dorilar boshqalarga to'g'ri kelmasligi mumkin o'sha uchun men hech qanday dori darmon ayta olmayman. garmonal terapiya bilan birgalikda mana shu ishlarni yo'qotuvchi kerakli preparatlar tavsiya qilinadi ba'zi ayollar stela kapsulasi yordamida miyomadan qutulish mumkinmiy deb so'rashadi to'g'ri ba'zan kichik muddatli mana shu miyomalarga tavsiya qilinadi lekin homila vujudga kelmoqchi homilador bo'lishni xohlaydigan ayollar albatta garmona terapiya ham o'tkazishi kerak gormonal foningiz qachonki normal holatga keladigan bo'lsa ana o'shanda sizda homila normal holatda vujudga keladi va normal holatda rivojlanib ketadi sizga olti oylik muddatli davolash chorasi ko'riladi ana undan keyin albatta homila vujudga keladi lekin shunda ham homila vujudga kelmaydigan bo'lsa miyoma anchagina kattalashib ketadigan bo'lsa bu holatda laparoskopiya usuli yordamida miyoma olib tashlanadi uch oy davomida kerakli chora tadbirlar ko'riladi davolash choralari ko'riladi mana shu yaralar bitishi uchun dori darmon beradi sizga garmon garmonlar yana o'zgarib ketmasligi uchun grmona terapiya yana uch oylik o'tkaziladi a undan keyin sizda qayta homila vujudga kelish ehtimoli katta bo'ladi avvallari bachadonda miyoma bo'ladigan bo'lsa siz homilador bo'la olmaysiz deb bemalol ayta olishgan lekin hozirgi vaqtga kelib bachadon miyomasi homila vujudga kelishiga to'sqinlik qilmaydi qachonki siz o'zingizga umuman e'tibor beradigan bo'lsangiz gormonal dorilar beriladigan bo'lsa vaqt vaqti bilan bir xil vaqtda vaqtiga qarab qoldirmasdan shoshmasdan iste'mol qiladigan bo'lsangiz o'zingiz o'zingiz ham tarbiyalaydigan bo'lsangiz albatta homila vujudga keladi bugungi ma'lumotlarim ham sizga albatta foydali bo'ladi degan umiddaman bizni kuzatishda davom eting kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling